Inshaalloh biza boshladik. Is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California. Alloh rozi bo'lsin. Biza yangi yo'ldamiz. G'isht boruzdan, ya'ni Armadadan g'isht keldi. Hasan aka, Alloh rozi bo'lsin, o'zingiz ham keldingiz. Nima deysiz? Endi nima deyman? Akam birinchi yetsinlar. Nima deymiz? Yangi yo'l поддержка da, xudo xolasa. Biz O'zbekistondan zo'rdan zo'r boylar bor, saxiy insonlar bor. 10 ta yetimga, xudo xolasa, mana tayyor savob, xudo xolasa. Akalar mana xolis xizmat yuribdilar sunnatlarga. Mana aka shu yerdalar. Biza sizlarni ham kutamiz. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu videoga like bosib, история qo'yishingiz ham bitta ehson. Shu yerga bitta g'isht olib kelsangiz ham ehson. Mayli, agar ehson qilib yaxshilik qilmasangiz, yomonlik ham qilmang, lekin shu videoni tarqalishida siz sherik bo'ling. Let me